Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 16-noyabr juma. Qo'shma Shtatlar Saudiya Arabistonining 17 rasmiysini jurnalist Jamol Qoshiqchining o'limiga aloqadorlikda ayblab, qora ro'yxatga kiritdi. Qirollik valiyaxt shahzoda Muhammad bin Salmon qotillikni buyurmagan deya bu ishga daxldor 5 kishi qatl etilishini e'lon qildi. Jamol Qoshiqchi 2 oktyabr kuni Saudiya Arabistonining Istanbuldagi konsulligi binosiga kirib qaytib chiqmagan. Turkiya hukumatiga ko'ra uni yo'q qilish uchun qirollikdan bir necha odam Istanbulga maxsus borgan. AQSh qora ro'yxatga kiritgan 17 rasmiyning ba'zilari qirol oilasiga mansub, ba'zilari esa hukumat a'zolari. We regard the announcement. AQSh davlat departamenti matbuot kotibasi Heather Nauertning aytishicha, Saudiya Arabistoni dastlabki tergov natijalariga ko'ra qaror chiqarmoqda. Tergov davom etadi degan umiddamiz, deydi. Saudiya Arabistoni tashqi ishlar vaziri Odil Jubayrning aytishicha, shahzoda Salmonning qotillikka umuman aloqasi yo'q. Absolutely. Vakolatlarni suiiste'mol qilgan odamlarning ishi bu. Ular katta xatoga yo'l qo'ydi va xatosi uchun javob beradi, dedi vazir. O'ldirilgan jurnalistning jasadi yoki qoldiqlari hanuz topilmagan. Saudiya hukumati bu haqda ma'lumot bergani yo'q. Turkiya tashqi ishlar vaziri Mevlut Chavusho'g'lining aytishicha, saudiyalik prokuror yuzaki ishlamoqda. Bugungi ochiqlamada tabiiyki, qirollik bayonotida qotillikni buyurgan odamlarga qarshi choralar ko'rilgani ta'kidlanadi. Bu ijobiy qadamlar, ammo biz ularni yetarli deb hisoblamaymiz. Bu ishni buyurgan va amalga oshirgan odamlarning shaxsini e'lon qilishlari lozim, dedi Chavusho'g'li. O'tgan yili Riyodga safar qilganida Saudiya Arabistoni bilan qurol savdosiga kelishgan AQSh prezidenti Donald Trump shartnoma maqomi bo'yicha hozircha bir qarorga kelgani yo'q. Ba'zi kuzatuvchilarga ko'ra, Saudiya neftining dunyo iqtisodiyotiga ahamiyatidan kelib chiqib ish ko'rish kerak. Qo'shma Shtatlar qirollikni beqarorlashtiruvchi chora ko'rmasligi lozim, deydi ular. Inson huquqlari tashkilotlari esa Washingtondan dadil qadamlar kutmoqda. Ular muxbirning konsullikda o'ldirilishi va chavaqlanishini davlat terroriga tenglashtirib, bu ish ortida Saudiya hukumatining eng yuqori mansabdor shaxslari turgan bo'lishi mumkin, deydi. Isroil hukumati Falastinning Hamas harakati bilan sulhga kelishi ketidan bu mamlakat mudofaa vaziri Avigdor Liberman kecha 15-noyabr kuni iste'foga chiqdi. Liberman partiyasining Isroil parlamentidagi 5 a'zosi hukmron koalitsiyadan chiqishga qaror qildi. Bosh vazir Benyamin Netanyahu muddatidan erta saylovlar e'lon qilishi mumkin. Isroil va Hamas o'rtasida 2 kun davom etgan raketa hujumlaridan so'ng tomonlar sulhga kelishib oldi. Turk matbuotining bildirishicha, Isroilning temir gumbaz havo mudofaa sistemasi pand bergan. Hamas otgan raketalarning oz qismigina urib tushirilgan. Bundan tashvishga tushgan Isroil sulh qilishga majbur bo'ldi, deyiladi Turkiyada chiqadigan Yeni Shafaq gazetasida. Biroq isroillik tahlilchilar buni o'zgacha izohlamoqda. In my opinion, Israel. Nazarimda Isroilda yaqinlashayotgan saylovlar bois Netanyahu kattaroq urushdan o'zini tiydi, chunki mojaroning saylov natijalariga qanday ta'sir qilishi noma'lum. Isroilning aksariyat aholisi bu mojaroga yechim yo'q deb o'ylaydi, deydi Tel Aviv universitetidan Uzi Rabi. Liberman Hamas bilan sulhni terrorga taslim bo'lish deb atadi. G'azo sektorida Hamas odamlarga 15 million dollar naqd pul uzatishga va Isroil janubiga 500 ga yaqin raketa otilganidan so'ng Hamas bilan sulh qilishga aql bovar qilmaydi. Siyosatda bir taraf doim g'alaba qila olmasligini yaxshi tushunaman, ammo qay pallada murosa qilish mumkin, qay pallada murosa qilmaslikni bildiruvchi aniq bir chegara bo'lishi kerak, deydi sobiq mudofaa vaziri. G'azolik falastinliklar Libermanning iste'fosini olqishlayapti. Falastin tashqi ishlar vaziri bundan ajablanmasligini aytadi. Liberman Netanyahu siyosatini tanqid qilish orqali yuqoriga ko'tarilishni istadi va kelasi saylovlarda mudofaa vaziridan kattaroq lavozimga erishishga umid qilmoqda. Isroilda saylovoldi davr odatda Falastin xalqiga qimmatga tushishini yillar davomida kuzatib kelyapmiz, deydi Riyod Maliki.
Liberman kelasi yil 5 noyabrgacha o'tkazilishi kerak bo'lgan saylovlarni erta uyushtirishga chaqiryapti. Netanyahu parlamentdagi hukmron koalitsiyaga kirgan hamkor partiya rahbarlari bilan bu mavzuni muhokama qilmoqda. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev xayr, aman bo'ling.